Hammaga assalomu alaykum. Azizlar, sizlar bilan Abbosbek va Halakon kanalidan. Biz bugun Namanganda prom zonada temir sohasida любой ish qiladigan Azamxon akam sexiga kelganmiz. So'ri kacheli darvozalar mana Dubai fason, Samarqand fason, Skromi Hightech, Sherli misol xohlaganlar uchun mana Dubayni eng zo'r yangiligi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nerjave ekali. Vabshe ayni ekan ko'chaga chiqib любой joyga qarab chashi taraf ketaveradigan darvozasi ekan. Menga vabshe yoqdi. Mana ishonmasanglar, hozir videoda to'liq obzorda misol ma'lumotlarni beramiz. Azamxon akam o'zi. Manzil prom zonada. Namangan shahar prom zonada. Assalomu alaykum barchaga, yaxshimisizlar? Charchamay turibsizlarmi? Namangan mana prom zonada. Texdan. Qiynalmay. Rahmat. Aka, charchamayapsizmi? Aka, rahmat aka. Kamera ortida ustozimiz, Narxnoma kanal admini Muhammadjon akam ochkilar bilan. Jon sog' bo'lsin. Azizlar, 100% ishonchli, ko'ngil to'qigan holatda hozir obzorni ko'rsanglar ham o'zingizlar ishonch hosil qilasizlar. Misol qaysi viloyatdan bo'lsanglar, chunki misol 12 ta viloyatga dastavka qilinadi. Yaqin atrofingizdagi o'rnatilgan darvozalarning egasi nomerini berilsa, misol cho'chayotgan bo'lsanglarda onlayn ko'pchilik hozir cho'chiyapti, misol pul bergani qo'rqishyapti. Shuning uchun borib ko'rib, ishonch hosil qilib, nomerini olib, keyin ko'ngil to'q qilib akamga aloqaga chiqsanglar, mana turli xillari bor, misol darvozani ham ming xil fasonlari bor. И o'zini shablondan tashqari sizga yoqtirgan darvoza bo'lsa, ashina narsa berib olasiz. Tashab bersa, Telegramdan. Rasmini. Amerikanski bo'ladimi, Dog'istondikimi, ha, misol. Qanaqa fason bo'lsa, tashab beraveramiz. Tushunarli. Azizlar, pasil nomerlar yozaman tepaga, Telegram kanallarini yoki Telegram o'zini silkasini yozib qo'yaman. Bemalol kirib, savollar bo'lsa, ko'ngilni xotirjam qilib, xijolat bo'lmagan holatda yozsanglar, javob beradi albatta. Zakazlarni berishni boshlaymiz, bo'lmasa sizdan. Like bosing, kanalga obuna bo'ling, bo'lmasa video rolingizni boshladim. Xo'p, azizlar, mana Azamxon akam bilan videomizni boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Birinchidan boshlaymiz aka. Xohlasa. Xo'p, ajdan boshladik. Darvozalarni tushuntirib o'tamiz. Agar ma'qul kelsa ishlarimiz, blokka hammasi ko'rsatayotganlarimiz pastda zakazga-yu. Shu holatda qilib yasab beramiz. Namuna uchun mana tiklab qo'yganmiz. Ertaga bular egalari borlar ekan. Bu darvozamizni yasadi Samarqand Toyloqqa. Malallaga 3.42 bo'lgan. Yoniga 4.28 lik darvoza. 4.28. Razmer, ha. Bu yoqlari ponni mana nerjavka bo'lgan. Mana ruchkalargacha nerjavka qo'yib chiqqanmiz o'kin. Nerjavkani yorib qo'yishlarmi, joy-joyiga qo'yib. O'zimiz lazer seximiz o'zimizda. Nerjavkani ukam kesib beramiz, mana yerga yopishtiramiz deydi. Kichkina ukam ponni deya qilib o'zi yopishtirib, anaqa kesib beradi. Mana yopishtirib chiqaman. Aha. O'zim yopishtiraman nerjavkalarni. Oka oralargacha mana nerjavka. Ha, aylanasiga? Ha, mana aylanasigacha ponni nerjavka bo'lgan. Voy voy voy, mana azda vafshi. Tepasigacha ponni nerjavka bo'lgan. Keyin tepa qismiga ham, peshanaga ham qo'yganmiz. Tepa qismidan chiqasiga ham, eng tepaga ham bir xillab qo'yganmiz. O'zini yaxshi ko'radigan odam shekilliga ham, misol, ko'chaga chiqqanda ham o'rnida o'zini ko'radi. Deyshta bitta nerjavka kiyib qoldi o'zi mana shularga. Yo'q, ha, sokulli razmirlari, nerjavka ponni. Tepagacha deb, bu devorga minadigan qismi. Ha, bu devorga minadi aka. Ko'ring. Nimalar bilan? Haligi. Nima derdi? Temirda shvellar. Shvellarlari bilan qiyin. Ha. Endi aka, buni darvozamiz 2 qavatli bo'lgan. O'sha mana urib chiqsa ham, aha, pon o'sha shumkali, ikkita yoni tagi o'sha rossiyskiy shvellar, igilmani ham mana. Ha, kvadrat metri 1.5 million so'mdan. 1.5 million. Qiberdi buni, qiberamiz ham yana zakazga kvadrat metrini. Xo'p, agar nerjavkasi kam bo'lsa-chi? Asini bir qator so'rab olaydi, hozir ko'plik uchun shunaqami, o'zi odatda shunaqami? O'zi odatda shunaqa, o'zi mana darvozaga juda ko'p list ketargan, bu darvozadan ko'p yasadi. O'tkazib parkulari 1 million 450 mingdan qillo kvadrat metrini. Qanaqadir hisob chiqmadi. O'shanga 1.5 million so'mdan aytaman bu safar videoda deb. Ha-ha. Shunaqa narx aytibdimiz. Xo'p. Vaziyatni qayerga ketadingiz? Kelishtiramiz. Samarqandga, Toyloq tumaniga. Toyloq tumaniga. Endi bu mana ochilishlari ham. Karetkaning ochilishini ko'ringlar, aslida vabshe go'zal narsa ekan. Shu anaqa nima bo'lib Dubay. Fason buzilmasin deb boshqa qilingan edi-da. Shunaqa bo'ldi. Ochilib. Mana kalitlari o'sha Zuber zamon. Aha. 5 tali o'sha kaliti bor. Ochilib yopilishlari mana. Endi bu yog'ini ham ikkita qanotini ochib ko'rsatib qo'yaman aka. Sababi mana nalichkalari qayda turishini ko'rishadi. Ha, ha, tushunadim. Nalichkalar o'sha devorga o'rnadi. Devorga turadi ular. Tepa tomoni ham devorga qotadi. Bu darvozaning o'zi razmiri bu. Osha kichikroq qolganman darvozani deyishmaydi. Biz o'sha razmerlarga qarab nalichkasini qo'yib beramiz. Darvoza kattalashib ham ketaveradi. Ha, tushunadim. Kattaroq ham qilib beriladi. Ha, bu mana
Birinchi bu tomoni yopiladi, keyin bu tomoni yopiladi mana. Aha, ichki tarafdan ko'rsatib ko'ring. Ha, bu yoqdan o'tsak, ichki taraf. Ha, orqa tomonini ko'rsatib qo'ysin, bo'ldi, aka. Orqa taraf. Orqa tomoni ham. Center zamok. Tekis holatda center zamok mana. Ona ochilib yopilishlar. Bu ham vabshe. Kirasi hech nima bo'lmaydigan, voy, asal, vabshe. Kraskalar ham zo'r bo'ldi, xudo xolasa. O'tik chiroyli holatda. O'sha mana oshiq-moshiqlarni ham kattasidan qo'yiladi. Katta qonat mana 8 ga 4 brit stena bu. I bu shvellar. Bu mana pachinniligi. Hali bu mana og'irda, buni ikkitamiz ham ko'tara olmaymiz. Bu og'irligini hisobiga. Ha, bir tomoni ikkitamiz ham ko'tara olmaymiz. 4 kishi yoki 5 kishi ko'taradi bitta qonatni. Ochilganda yengil ochilib yopilishi uchun pachinnilik qo'yganmiz. Ha, tushunaman. Keyinchalik yosh bolacha ochishadimi, yosh qizlar ochishadimi, yo'lda bolalar ochiladimi? Ochishaveradi kichkina bolachalar. Mana shunga bo'ylari yetsa bo'ldi, ochib yopish. Muammo bo'lmaydi, deng. Muammo bo'lmaydi. Yengil ochilib yopilaveradi. Ha, qiynalishmaydi. Endi mana pultli darvozamiz. Xo'p. Bu yoqqa tani qotirib qo'yganmiz. Bundan ham so'raganligi qilinadi mana. Shu tepa mana qismi. Ketdi. Ketdi o'zi. Ochilaveradi. Endi buni mana o'rtadagini bosdim, to'xtadi. Bu pauza. Endi pastga bosaman mana. Qarang. Xohlasa agar. Ha. Bundan ham qilib beramiz. Turetskiy firmaniki, Turkiyadan keladi. Turkiyaniki? Ha, buni ikki xil uch xil ranglari bor. Mana tashlab beraman so'raganlarga. Kvadrat metriga hisob kitob qilamiz yoki razmir ajisari gaplashaveramiz. Kvadrat o'sha 130 dan 150 dollargacha. Tushunarli. Buni ham tayyorlab beramiz. Svetochkani u tomonda rushnoylari bor. Ha, svetochkani holatga ham bemalol. Svetochkani ham rushno ochilib yopiladi. И мана 220 токка ишлади бу. 220 га ишлади. Энг яхши шунаганда, солали, яхши бар нимасида? Ха. Яхшилик томонлари. Энди қаранглар, комментарияда биттикда опаларимиз, акаларимиз изоҳини ўқидим-да, ака. Ха. 26 миллион деб шуварсан, инсоб билан айтма, анда-қанда ўзига яраша, ўйлашимча мана оҳоли сони ҳизмати, ўзига яраша расходлари бор. Темир ҳам арзон эмас. Шунақа. Меҳнат ҳаққи, туч, метта мисол арендаси бор. To'g'ri hisoblab ko'ringlar aziz sizlar ham. Masalan, xizmatga chicha-picha so'raydi xolos akalarimiz. Ishchi kuchlari bor. Bir 10 tacha bola ishlaydimi, qancha ishlaydi? 12 kishi ishlaydi. 12 kishimi? Ha, 12 kishi. 12 kishi, 11 kishi ishlaydi. Ko'p. Misolda ularning oyligi bor azizlar. Shunaqa. Temir ishi oson emas. Siz bitta misol nima deydi? Bitta temirni bukib ko'ring, keyin bundoq gapiring kommentariyada. Misolda qo'pol gapirgan bo'lsam uzr, lekin o'zini narxiga yarasha misol belgilanadi-da, sifatiga yarasha narx qo'yiladi. Xo'p, bu ishimiz eng yaxshi ko'rgan ishlarimda. Samarqand Foson shohona darvozamiz. Aha. Tepa tomonlarga mana ahamiyat berishadi. Lazizda uyib qo'yilgan. Xohlasa o'sha joylarni bu tomonda bekiq ham bor, bu ochiq. Ochiq bekiq qilib beramiz. Aha. Fasonlar bor, tashab beramiz. Rangigacha tanlashadi. Nechi metr aka bu? Balandligi 4.10. 4.10 ga. Peshonalari ham yomon chiqqan. Yoniga aka. Ha. 4.60 shu ko'rinishi. Ha. Bu yoqda 16 ga 16 32 492 razmirga hisob kitob qilganmiz. Balandligi 4.10 lekin 16 bilan 4.26 bo'lib ketganda. Agar bu tomonlarni ham agar ko'rsatsangiz aka, ponni aylan atrof ichiga nerjevika qo'yib berganman. Nerjevika qo'yilgan-a bunga? Qora nerjevika qo'yib berganman. Qora nerjevika. Ha. Ponni aylan atrofiga temir bo'lsa nerjevika. Nerjevika u tepalargacha ponni. Xo'p, shunaqa bo'lgan. Aylanasiga bo'lgan. Aylanasiga bo'lgan. Xoq shunaqa bo'ldi, shuni talab qildilar. Mana hamma o'z nerjevikaga o'xshab ketdi aka. Kraskaga yo'rvaryapsiz. Gruntovkalar bilan ha, shuni ham bir qo'llab. Gruntovka sepkanmiz, aka, hammasiga sepamiz. I kraska sepamiz. Aha. Undan keyin lak sepamiz. Lak ham bor. Gruntovkani bostirib sepamiz birinchi. U gruntovka sepkandan keyin umuman ko'chmaydi. Gruntovka sepmagan ishlarimiz ko'chganlari bor. Oldin qilganlarimiz. Oldingi eskilarimiz. Oldingi qilganlarimiz. Hozir hammasi esa. Hammasi gruntovka sepibdi hozir. Turetskiy. Qimmat gruntovka sepib. Go'zali. Ikki gap profil ishlagan mana aka. Mashinalarga oralariga ham do nima qilganingizda aka mana shishavi borku mana mana g'udir-g'udir turibdi-ku. Mana vibra qo'yib chiqqanmiz yana atrofiga. Yana kammiga deng? Ha, kammiga. Orasida buni orasida shomkasi bor o'sha. Falgasi bor. Holasi penoplas qo'yib beraman. Mana u bilan tekis bo'ladi o'shanda bu chutir chiqib turadi. Buni chiqaroqda turibdi. Shunaqasi ham bor. Bu kofka gullari. Kofka gullari. Bu yoqdan tillasiyat kofka gullari. Bitta go'zal. Mana ochilib nimalar zamonlar ha zo'bir 5 ta masalan bitta kichik oilaga bemalol yetadi zo'bir ota-ona 3 ta bolaga bemalol ichlarini ham ko'rsatib beraman aka mayli aka orqa tomonlarini ham ko'rsatsangiz ham bo'ladi orqa tomoni adnan tonuviy naringa o'xshab ha tekis holatda bor ha o'sha mana kraskalarga ham
Hali shakar qilib lak sepganmiz. Albatta ham ajrab turibdi hozir. Chiroyli turadi. Endi mana center zamoga o'ka. Bu katta daroza, ikkita ustun ushlab turibdi, xolot ikkita yo'lda. Aslida ochgani ham odam qo'rqadi. Endi bu bir tonnadan og'ir. Majburiy endi ochamiz. Shu yetta to'liq. Ko'rib turishganlar uchun shular ko'rsin deb reklamaga mana qancha ochilgan. Bir kun vaqt ajratib kecha tiklaganmiz darvozani hammasini. Mana shu yerda 10 kishi, 11 kishi nolga o'ldirib tiklaganmiz. Mana ochil yopilishlari. Ha. Tumma devor ko'rinadi mana ko'rib turibsa. O'shani tumma devor, tumma tepadagi nalchik ham devor ko'rinadi. Bu alohida kiradigan eshiklar alohida. Bu mashina kiradigan eshiklari. Bu 280 gacha chiqaveradi, ichida kalitka bo'ladi. 3,5 metrdan razmir katta bo'lganda alohida eshik qo'yishimiz mumkin bu tomondagini. Ha. Lekin 350, 360, 370 ga ham ichida kalitka qilib berganlarimiz ham bor. Ha, xohlasa, u razmirini aytamiz, ma'qul deysa, o'shanga qarab qilib beramiz. Maslahatlashish albatta haliginaqa bo'ladi, ha? Ha. Suhbat bo'lib, bir qaror kelinadi. Shunaqa. Xo'p, bunimiz bu darvozamiz. Tumbalar mana nimalari mana o'zlarini aytgan sokilni bilan teng qilib qilib berasizlar-da? Ha, sokilni balandroq qilib berishlar, ba'zilar pastroq qilib berishlar, tosh taraman deyshlar. Ba'zilar yarasharon qilib qo'yib ber, men o'shanga qarab bu yog'ini moslab ketaman deyshlar. Ha, shu yarasi mo bo'yiga deb-a? Ha, ha. Shunaqa bo'ladi, aka. Xo'p. Mana narxi kvadrat metri 1,400,000 so'mdan. Hop. Hop. Maish turishi 28 millionga bo'ldi. 28 millionga. Bu darvoza haqida darvoza o'ta haybatli darvoza ekan. Absolyutda yaxshi. Ranglari rasetkalari misollari muammo bo'lib qolsa, boshqa rang kerak desa, yasab beriladi. Ha, rangini o'zgartirib beraveramiz, qanaqa rang deysiz. Pulida rasta qilmang. Bular 1 oygacha. 1 oygacha. Ha, tushunarli. Xo'p, keyingi darvozamiz. Bularni sotamiz bu darvozalarni. Sotiladigan darvozalar? Ha. Bu endi balandligi 290 ga yoniga 310 ga tushadi. 310 ga tushadi. Stampovka darvoza, buni o'sha 10 millionga beramiz. 10 million so'm. Bu tomonnagisini ko'rsatganmiz oldin ham, ya'ni aytamiz, yoniga 360, balandligi 350, buni 8 millionga beramiz. Obro ustun. Turish 8 million so'm. Ha, shunaqa qilib beramiz. 1,3 lik. 1,2 lik. A, 1,2 lik. 1,2 lik. Shu burun topib kelan sepib. A, razmer tushib qolsa, tushunib berib yuboraman. Ha, berib yuboraman. Agar shu fasondan yasab berib yuboraman. Ha, yasab kvadratiga. Agar xohlasa, yo'qsa, mana shu fasondan yasab beraman. Bu kvadrat necha pulga tushadi? Buniki 650 mingdan 700 minggacha, shvellarli, profilli bo'lsa. Bu ham shunaqa 650 mingdan 700 mingga. 700 minggacha. Ha, kvadrat metr. Xo'p, azizlar, men mana kelib darvozani ochib berishdi. Buni center zamoviy tashqarda o'rnatib qo'yishdimi ekan deb o'ylabman, to'g'risa? Yo'q. Darvoza shuna yasashibdi. Ag'i ham bir xil, bag'i ham bir xil yasab qo'yishibdi. Bu mana center zamo, asli bu darvozani orqa tomoni. Orqasi. Dubay fasoni bu orqa tomoni bu mana. Hozir men yana ochib ko'rsatib ham beraman. Mana bu oldi tomoni asli. Bu orqa tomoni. Endi men bunday qamanda olib bag'aynalib o'taman mana bu tarafga. Bu tarafga aylanib o'tsam mana bu oldi tomoni. Orqasi ham oldi ham bir xillar bo'lgan. Bir xil. Bu zakaz qilishdan o'zlari? Ha, shunaqa qilib zakaz qilishdan. Voy. Men o'ylabman, odam tashqaridan darvozani ochib kirib oladi yo desam. Yo'q, yaxshilab qarang deb keyin ko'rsatishdi. Mana. Nerjevka kirani qo'yilgan. Dubay fason. Teshbrolarga ham nerjevka qo'yilgan mana. Nerjevka. Aytlargacha nerjevka ekan. Lintalarda nerjevka bo'lgan. Nerjevka, nerjevka. Oh. Bu darvozaning o'zi ekan, ustun-pustun yo'q ekan. Ha, darvozaning o'zi. Ha. Ikkita yoni tagi buniki ham o'sha rossiyskiy shvellarda bo'lgan, aka. Ranglarga ham baho berishadi. Agar bunaqa fasonlarni shikalan svetda qilib ber desa, bu yog'iga golddan qo'yib beraman nerjevkani. Nerjevkani. Ehtiyot shart, rangini o'zgartiraman desa, aytsa beradi. Bu nech bilan dedingiz kvadratda 2 million? Ha, buni kvadrat metrini o'sha orqa oldini bir xil qilib 2 milliondan qilib beraman. 2 million so'm. Ha. Hozir mana endi 3 qavat bo'ladimi endi? 2 qavat bo'lgan bular. Bog'lanib ichida ishlovi bo'lgan. Ha, 2 tilis tushgan o'zi. Ha. Ichida ishlovlari bor buni. Bu profil ketgan, u tomonga ham profil ketgan. Orqa oldini RGBga bir xil, orqa oldiga o'sha bir xil kraskasiga ishlov berishadi. Qatiyan. Nariga obishni bir tomonlama esa, misol uchun 20 kunda bitsa, bu 1 oyda bitadi. U 1 oyda bitsa, bu 40 kunda bitadi. Oho. Bu qayerga ketyapti? Qashqadaryoga. Qashqadaryoga. Shahrisabzga qilib berdi u. Shahrisabzga. Olib borib o'rnatib berish, o'lchab kelish mutlaqo bepul. Bepul. O'zim borib o'lchab kelganman, Qashqadaryoga borib o'zim o'lchab kelganman. Ular bizdan ikkita darvoza olishdi hozir.
balandligi 330 razmerdagisi, yoniga 355 razmerdagisi. 355. Oshiq mashoqlari ham mana shu kattasida pachimlilik bo'lgan bu ham. Nech pulga tushdi endi shu? Bu 22 millionga to'g'ri keladi bu darvoza. 22 millionga to'g'ri. 2 million so'mga yasab berishdi. O'rnatib bo'lganingizdan keyin qolgan pulni olasiz. Ha, qolgan pulni bersan, ha. Sizlarga mana shunaqa enabala darvozalardan boshlaymiz. Buni enabalani qatga zakaz qilishdi? Novoyi Qiziltepaga. Novoyi Qiziltepaga. Xo'p, endi sekin azor qilib beramiz. Birinchi razmerini tushuntirib bering. Razmeridan boshlasa, yoniga 5,5 metr o'ka. Balandligi 380 darvozamiz. Eng tepa qoshigacha 380. Ha, qoshigacha. Mana bu sheridan tepasigacha. Ha, sheridan tepasigacha 380, yoniga 5,5 metrli razmerdagisi. 5,5. Qatigacha 5,5. O'shoqacha. Ha, ustun alohida devor ustiga minib qoladi. 43 sm bu odnalichka bo'ladi. Darvozaning o'z razmeri bu yoqdan. Buni odnalichka yopish uchun qildim. Ya'ni kvadratga kiradi. Kvadratga kiradi. Bu tomonda mana 18 sm, ya'ni aylanasi bor. Darvoza 18 sm ichkarida turibdi. Ha, juda chiroyli chiqdi. Bularni ham hisoblaymiz. O'sha kvadrat metrga hisoblantganda, agar buni qilib berma desa, bu odnalichka bu yoq bilan bir xilla ketadi yoki darvoza bir xilla chiqadi. Necha yillik? Buniki hozir 1-2 yillikda bo'lgan. Profillari? Profillari 6 qator profillar. Shvellar. Ikkita yonidagi shvellarda bo'lgan aka. Kraskalariga ham bir 4 xil rang ishlagan beri. Shikalan, tillo, qora, tagida qizil svet ham bor. Qo'lishi, o'sha qo'lishi, ha, cho'tkada berilgan bularni hammasini bunaqa qilib Allohs qilib. Bu o'sha video qilganimizdan emas, to'xtamayapti. To'xtamayapti. Bundan ko'p ta'lidagan yana. Tagilarga shu gruntovkalarni sepib, kraskalarni qilib, ustiga yana lak sepganmiz. Yaltiroq blesk berib turibdi. Bleskini berib turibdi. Xo'p. Balasini zakaz qilishganmi? Balasini, ha, orqa tarafi ekan bu. Yoniga 2 metr, balandligi 2,20 lik. 2,20. Ikkov tarafi ham ochiladi. Ha. Ikkov tomoni ham ochiladi. Zarur patta bu yoqni ochishadi, bo'lmasa bundan qatnab turishaveradi. Mana unga nima sarflangan bo'lsa, shunga xuddi shuna sarflangan. Shunaqa sarflangan, ha. Nech pulga tushdi ina bala? 17,5 millionga qilib berdi. 17,5 million so'mga. Ha, 17,500,000 so'mga. Ina bola berib yuboryapti. Ina bolaga. Xo'p, tippala ochiq havo kirib turgani. Hop, kvadrati nechta bildan tushadi bularni? 680 ming so'mdan kvadrat metri bo'libdi mana shu holatdagisini. Ha. Mana sherni to'g'risi zo'rodan olib keltiramiz. Bunga 400 ming so'm qo'shib berishdi. Alohida. Alohida, ha. Bu 400 ming so'm uni rasxoti. 17,5 million so'mdan 400 ming alohida. O'sha bu 8 million 100 ming darvoza bo'lganda 400 ming sherga. Opshini aytibdimanmi? Ha. Olib bor o'rnatishlari bilan. Hozir qachon ketadi endi? Xudo xolasa ertaga ortamiz. Xudo xolasa. Xo'p, keyingi ishimiz. Bu darvozamiz o'tgan videolarimiz ham ko'rsatganmiz, endi reklamaga tayyor sotiladi, ya'ni darvozamiz. Tayyor sotiladi. Yana eslatma uchun yangi ko'rishganlarga balandligi 3 metr, yoniga 3,5 metr darvozaning o'zi. O'sha joyga tushadi. O'sha joyga tushadi. Balandligi 3, yoniga 3,5 metrli joydan katta joyga tushadi. Bu nalichkalar devorga miradi. Bular plusovoy. 35 ga 20, u yoq ham 35 ga 20. Ha. Balandligi 20 ga 40. 20 ga 40. Ha, bu yoq 20 ga 40, mana yoqlari ham mana ilon terisiga o'xshatdi. Mana mana shundoq ponni qilib chiqqanmiz bu yoqdan 20 sm. O'rtada nerjavika bor. O'rtada nerjavikasi bor. Buni sokulga tushib. Mana sokulga moslab turib, zakaz bersa tayyorlab beramiz. Yoki buni sotamiz. Agar shu darvoza ma'qul kelgan bo'lsa, razmerlariga moslab tayyorlab beramiz. Kvadrati nech bilan? Kvadrat metri 1,300,000 so'mdan o'ka buni. 1,300,000 so'mdan. Mana ochilib yopilishlari 5 ta nechta kalit? 5 ta kalit. 5 ta kaliti bor. Ha, 8 ga 4 profilli ponni ramka bo'lgan, 2 ga 2 profil i vibra ishlagan, 1,8 liliz. Shu shumkalari bor. Ikkita yoni tagi shvellarda bo'lgan. Turishi nech pulga berib yuborasiz? Mash turishini hozir kvadratga hisoblaganimizda 20 million oshiqroq bo'ladi. 18 millionga beramiz. Kvadratga 20 million oshib ketadi. Ha. 18 million so'mga telefon qilishyapsiz. Ha, telefon qilishar. 1 million 150 ming ham atrofidan. Olib o'rnatib berasiz. Ha. Pul bo'shashga qilib beramiz. Juda chiroyli, ko'rib turibsizlar. Antiqa. Xohlasalar, yasab berishadi. Mana shu fasonda. Manaqa Dubay rangida, manaqa mokri asfalt rangini ham farqi yo'q. Almashtirib berishaveradi. Ha, zakaz qilsa rangini aytishaveradi. Tepalargacha narjavika qo'yib chiqqanmiz mana ora-oralarga. Turbicha qilib erinmasdan aytishini ham qo'yib chiqqanmiz. Ha, sveti yoqmay turgan bo'lsa, xohlagan svetda ayta olasizlar. Kvadratida pul o'zi yermaydi. Shunaqa. Haqiqatan odamni aldaydigan darvoza bo'libdi. Fokus mokus qilib ag'baqi aynalading, ha. Mana shuncha videodan keyin bitta qizib qo'yishibdi. Ha. Kravatimiz. So'ra. So'ra deyishadi. Bag'da karavat deyishar ekan. Bu
yechiladigan mi? Bolga ekalim. Ha, polni mana shu yerlar oshiqmi anaqa bo'lgan. Oshiq mashiqdan olib qo'yiladi. Ko'tarib. Ha, bu yoqlarni ham mana olib qo'yamiz. Zakazga ham tayyorlab beramiz. Mana bu tomoni ham taxta qo'yganda o'rtasi osilib qolmasligi uchun lazerni. Nechiga necha endi? 2.5 bu tomoni, yon tomoni 3 metr bo'lgan. 3 metr. Ha. Narxi mana shu turishi 4 million so'm. Taxtasi bilan 4 800 000 so'm. Ha, taxtasi bilan 4 800 000 so'mga tushadi. Dastavka qilib beraman. Qayerga bo'lsa ham o'sha yo'l kirasi bizdan mana dastavka qilib beraman O'zbekiston bo'ylab. 4 millionga. Necha kunda bitayapti endi bular? Bularni 5-4 kun bir haftada zakaz bersang, tayyorlab ham beraveramiz. Bir haftada ham bitayapti. Ha. Tayyorlab beraveramiz. Endi hozir ya'ni bitta-ikkita tayyorlatganlarimiz bor. Hozir bittasini olib chiqib qo'yib qo'yilgan. Darvozaga qanaqa kraska ishlatilgan, qanaqa profil ishlatilgan desa, xuddi shuni ishlatasiz. Ha, shunaqa ishlatilgan. Gruntovka, lak, pak, o'shanaqa nimalar? Ha, shunaqa. Gruntovka sepmaganmiz lekin bunga, to'g'risini aytish kerak. Kraskasini o'zini sepganmiz. Agar gruntovkada desa, zakaz qilsa, gruntovka sep, kraskani qilib beraveramiz. Endi bular uy ichida bo'ladi-ku, yoq-yoqqa ko'proq olib turiladi, ko'p ham ko'chmaydi. Kraskasi ko'chmaydi. Ha, aslida ko'chmaydi, ko'proq berilgan. Endi gruntovka sepilmagan, sep beramiz. Qachaylarga ham o'sha mana shu bir xilda kraska sepganmiz, faqat rangi chiqadi. Biri qizil, biri ko'k. Ha. Kachelalarimiz. Kachelalarimiz. Xohlaganini tanlang. Keling, ayrondan quying. 2.5 million so'mdan kachelalarimiz. Ha. Obbosxon mazza qilib o'tiribdi mana. Ha, bu tushadi, ko'tariladi. Quyoshga moslab olsangiz bo'lar ekan. Bittasi pastga tushgan mana. Bittasi tepaga. Ha, ko'tarib qo'ysangiz bo'ladi, pastlatib qo'ysangiz bo'laveradi. Keyin mana ularni ham o'sha fon yotadi bular ham. U pastgacha yotadi, divan qilib yotsa ham bo'laveradi. Ha. Ko'pachani sovolib. Ha. Shunaqa. Ustakan-ustakan qo'ygani. Necha uzunligi? Bu 2 metrdan yonaga. Mana o'tiradigan o'sha 1.70 mi lekin? 1.70. 1.70 mi, 1.60 atrofidan o'tiradigan. Ha. 2.5 million so'mdan? Ha, 2.5 million so'mdan. Dastavka o'zlari qilib olishadi. Dastavka o'zlari qilib olishadi kachadan. Darvoza oladiganlarga tekin dastavka. Darvoza oladiganlarga ham shunaqa jo'natib yuboramiz. Tekin. Ha, darvozalarga moslab yasab ham berishadi. Yashab ham berishar ekan. Yashab ham beramiz, yasab ham beramiz. Kelishmay qoldi hozir. Issiq haqiqatdan. Bu ham mana Dubay fason. Bugun 3 ta Dubay fason. Bu ham Qashqadaryoga. O'zi sekin Dubayga o'tib ketyapsizlar. Ha, ko'pchilikka yoqibdi. Ha. Diabetni fason bo'lyapti-da bu. Ha, skromniy-da. Nechiga necha? Yoniga 3.74. Ha. Balandligi 3.56 razmerdagisi. Mana. Bu ham o'sha 2 qavatligisi. 2 qavat. 1.850. 1.850 bo'lgan. 2 ta yonidagi rossiyski shvellar. Mana 8 g'otor fonni aylan atrofi profili bo'lgan. Oshiq-moshiq tomonlari 1.7 senada bo'lgan. Merjebeka o'sha kumush rang. Nerjevekani ham qorasi bor, gold sveti bor, xohlasa o'shalarga qarab yasab beriladi. Beraveramiz, ha, raisa qilmaydi narxida. Rangini shkalan svet qilib, gold svet desa ham qilib beraveramiz. Bu qayerga ketyapti? Bu ham Qashqadaryo Shahrisabzga ketdi. Qashqadaryo Shahrisabz. Shahrisabz. O'sha ikkita olishdimi shuni? Ha, ikkita xonadonga bitta darvoza bo'ldi. Ikkita darvoza, bitta xonadonga. Bu orqasi bir xilmi? Yo'q, buniki unaqa emas. Orqa tomoni buniki tekis bo'lgan. Bu 1.5 milliondan kvadrat metri. 1 kvadrati 1.5 million. Ha, orqa tomoni tekis, oldi bu ko'rinishda bo'lgan. Uniki 2 million so'mdan, orqa oldi bir xillasi kvadrat metri. Ha. Gruntovkalarni sepilgan, kraskalarni chotga qilingan. Xudo xolasa, ish ko'rsatmaydi kraskalar ham. Juda chiroyli turibdi. Quyoshda o'zida ko'rib turibsizlar, hozir salqinda ko'rdinglar. Endi quyoshda ko'rib turibsizlar, quyoshda ham blesk bor, yaltiroq turibdi, juda chiroyli turibdi. Aka, yaxshi kuningizga nasib qilsa, agar videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, qolgan insonlar ko'rib turgan bo'lsalar, bitta o'sha darvozalar uchun va Azamxon uchun like bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa. Xo'p, keyingi darvozamiz. Xonadon shohxona darvozamiz. Chorni Pantera degan ekan bu. Ha, arkalikdan Chorni Pantera. Xo'p, qora bumer deydi, qora bumer. Darvoza zo'r chiqdi ama, juda chiroyli chiqdi. Ixchamgina mana ochilib yopilishlari. Bu qo'lishi? Qo'lishi. Ruchnoy robota. Balandligi 3.21. O'zi sekin-sekin pechatniklar tugayapti davri. Ha, bizga endi ko'proq mana shunaqa darvozalarga zakaz tushadi. Zakaz ko'p bo'libdi. O'zi bundan ham borali boshlanmagan ishlarimiz. Xalqimizga nasib qilsin shunaqa darvozalar. Ishlariga baraka berib, daromad qilib, sizga darvoza yasatsangiz. Yasatsangiz. Uchastkani ko'p qurishsin. Ko'p qurishsin, ha. Ko'p farzandli bo'lasin, ko'p o'g'illariga deydi. Darvozani yasatsangiz, yaxshi niyatda yuraveraylik. Sizlar ham har safar darvozalarni butirganimizda siyomga qilib ketinglar. Xudo xolasa. Hammani shu yuradi. Shunaqa, hammamizga bir-bir. Sizlar darvoza
mana biz video olamiz, videoni ko'rib, darvoza zakaz qilasizlar. Darvozani yasa berishadi, darvozani yasa bizga reklama berishadi. Hammani o'rtasida manfaat bor bu narsada. Mana keyin sizlar mana u Shag'li sabzda o'tirib turib, ba'zi sexini kelib oqtargani qatta topardilar. Shunaqa. Hozir zo'r narsa bo'lib qoldi YouTube. Qulay o'tirgan holatingizda bemalol zakaz qilsangiz bo'laveradi. Ishonch bu biz blogerlarda. Shunaqa. Sizlar bironta ayib qo'ysanglar ham bizni boshimizga keltirsinlar. Xudo xolasa ishonchingizdan hammalarnikini oqlaymiz. Ha, xudo xolasa. Zakaz berganlarnikini. Muammo bo'lgan. Muammo bo'lmaydi. Hech ham muammo bo'lmaydi. Sifatdan, puldan, kunidan muammo bo'lmaydi. Nechiga necha bu? Balallik 321. Narichkasi 42 sm atrofida bo'lgan. 43. O'zi mana turishi 280 da. Darvoza o'zi kichkina ko'rinar ekanda. Ha. Mana shu turishini 321 balalligi. Yoniga to'g'ri 45. Eng ustunlari bilan. Ustunlari bilan to'g'ri 45. Ustunlarimiz 40 sm'dan. 40 sm'dan bo'lgan. 80 ayirishganda o'zi 365 darvoza bo'ladi. Buni gullarini ham qoraga bo'yab yuboringda o'zlar aytishdimi? Ha, bir xillatni to'mli bo'lsin deyishdi. Bizga sariq ranglar yoqmaydi deyishdi. Mayli dedi. Tillo, pillo o'zi. Lekin skromli, juda chiroyli holatda chiqdi. Qora fason. Ha. Ali to'q qora ham bas, och malochni ham bas-da. Hali nima bas? Hali kulrani ham bas. O'rtada holat ekan. Ozgina zangori bor, ha. Ozgina zangori bor. Qoraga tottimagan. Juda chiroyli. Mokridan to'qroq. Ha, listlari ham. O'sha 1.8 lik. Shumka bo'lgan. Shumkali. Bu yoqlari mana zo'r bir zamon aka. Ochilib yopilishlari. Xohlasa agar zakazga ta'allab nima qilib beramiz qo'ldan kelgancha. Center zamon. Center zamon ochilib yopiladi mana. Ochilib yopilishlari. Shuni ochishadi, mashina kirib ketaveradi, xudo xohlasa. Ha, mashina kiraveradi. Mana shu darvoza necha ochasizlar? Ochilishimi? Ha. Bu hozir 280 mi ochiladi yoniga? 280. Ha. 270 ochiladimi lekin. Shunaqa. Endi siz yugur-yugur bo'lganingiz uchun 200lar bilishadi bu ko'proq bu narsalarda. Zakaz olchagan borgandan ko'ra birinchi chiqarib beramiz. Mana ochilgandan nalichkalari qoladi-da. Ha, alohida qoladi. Alohida tepa tomonda. U ochilmaydi ham, yopilmaydi ham, mana shunda qolib ketadi. U devor ustiga minadi. Devor ustiga minadi. Endi bu mana ochilib yopilishi mashina kiradiganiki. Aytishaveradi xudo xohlasa razmerga moslab tayyorlab beramiz. Bularni 3.5 metrdan u yog'iga alohida kalitka qilsa bo'ladi. 3.5 metrgacha bo'laveradi. Ha, shunaqa bo'ladi. 1 kvadrati? 1.4 million so'mdan kvadrat metr. Rangini qizig'i yo'q. Bu darvozamiz ravni 20 millionga bo'ldi. 20 million so'mga. Chorni pantera darvozamiz. Chorni pantera. Juda chiroyli chiqibdi. Havas qilayotgan darvoza bo'libdi. Allohim. Har bitta mana shu ko'rib turgan insonlarni uylar mana shunaqa chiroyli darvozalar bo'lsin. Keyingi ishimiz ham ena balami? Yo'q, bu endi tayyor bo'layotgan darvozamizni bolasi edi, buni sepib qo'yishibdi. Bu ham o'sha Samarqand fason, bunaqa yumaloq fasondan zakaz olganmiz. Hozir boshqasiga balan qo'shib qo'ydilar. Ha, boshqa bolaga. Qo'shilib ketsa, qo'shilib ketdi, biz ajrata olamiz. Yetimcha bo'lib qoldi-da hozir bizda. Xo'p. Bo'pti, balachadan boshlaymiz. Necha necha? Bu 1.20, 1.20 atrofida balalligi 2.10 mil shunaqa, 2.30 edi. Ha. Nech pul? Buni endi kattasi bilan hisoblaganda o'sha 1.5 million atrofida bo'ladi bu. Bu podval eshiklari edi. Podval kirish qismiga. Ha, ha, begovatga qilinayotgan darvozamiz edi bu. Ha, necha yillik? Nima, buniki 1.2 yil. 1.2 yil. Stampovka. Bu yo'qlar 08 bo'lgan bu yo'qlari. Ha, to'g'risini aytishgan, lekin mana katta ko'zi 1-2 bo'lgan. Bunga ham g'urin topga sepib krasa qilingan. Bu tezroq bitsa kerak, ha? Ha, bularni bir kunda bitirib bo'shaveradi. Kraska chogitamiz bo'shaveradi, kraska ham qilib bo'shdi сразу. Ha, xappa bo'lmasin deb. Keyingi ishimiz nerjavika bo'lsa-nu, qoralari. Yo'q, bulari kraska oka, bular hozirgina endi chang hozir yudoyan dog' bo'lib qoladi. Bu balalligi 3.40. 3.40. Yoniga 4.40. 3.40ga 4.40. Ha, 4.40. Bu alohida kalitkasi bu. Ha, kalitkamiz 90 sm atrofida bo'lgan. 1.8 lik. Bu juda nima deydim? Miq. Miq darvoza deng. Mana alaga o'qi bor, qinillanadi. Ichida o'sha mashincha o'sha pena plas bor. Bunda kattaroq pena plas bor qora tomonlarda. Bu yoqlar lis, bu yoqlar lis, bu yoqlar nerjavika. Mana kumush rang nerjavikadan qilib berganmiz. Abdurazzoq akamadilar adashmasam Qashqadaryo shahriga. O'rtalari nerjavika. Ha. 1 kvadrati?
1,350,000 so'mdan 1 kvadrat metri. 1,350,000 so'm. Ha, nerjevka tushsa. Ha. Nerjevka tushirmasam 1,300,000 so'mdan qilib beraman kvadrat metrini. Darvozamiz polni 8 ga 4 da bo'lgan, mana kengda bo'lgan profillari. Razmerga shunaqa tushdi, 8 lik qilib yordi. Mana qora joyini ham qora nerjevka qilib bersangizchi. Unda mana tepasida uloq tushib qoladi-da. Ha. Xunob bo'lib qoladi, katta uloq bo'lib qoladi. Baribir 2,44 da nerjevka razmeri. Mana o'rtagachi. Palichkada turibdi-ku. Ha, bunga ham qisqa bo'ladi. Baribir u bu 1,8 bu nerjevka 0,8 da. Urganingizda u bo'shroq bo'lib qoladi, katta joyga nerjevka. Uni mana qayo yopishtirgan oralarga yaxshi nerjevkalar. Yaha. Necha pulga tushdi mana shu darvozamiz? Oka bu 3,40 ga 4,40 kvadratga ham hisoblab ko'rishaveradi. Ko'rib turishganlar 20 million so'm bo'lgan. 20 million. 1,350 million. Qashqadaryoga. Qashqadaryo. Voxaga ketasizlar ekan-da endi. Ha, biz ko'proq voxaga qilibdimiz. Ijtimoiy tarmoqdan ko'pchilik bizni kuzatishdi. Ha. Ikkita yon tagochi rossiyskiy shvellarda bo'lgan. Zubir zamonlari. O'sha 5 ta kaliti bilan. Zapaska kaliti bilan. Zapaslari bilan. Eh, har bitta darvoza juda chiroyli chiqibdi. Havas qiladigan darvozalar bo'libdi. Kachilarlar ham, so'rilar ham chiroyli chiqqan. O'sha inabalarga qaytib keldik. Bu novoy. Bu yo'lda kraska qilib turibdi. Qilgan xonalari mana. Bu to'la yasaladigan xona. Bu ham o'sha mana yangi nimani metrallar ishlatamiz, hamma narsasini mana uloq-buloq unaqa narsasi yo'q. Mana bu yoqda ham o'sha qanotlari. Qatga ketgan darvozani tayyorlanya. Bumi? Bu nimani hozir kichkinani dadasi bu, Bokaga. Ha, dadasimi bu? Ayasi yo'qmi? Dadasi. Begobodga, Toshkan Begobodga. Ha, Begobodga. Akmal akan darvozalarim, Azam akan darvozalarim shunaqa edi. U yoqdan nali chiqasi. Nali chiqa. Ha. Mana bu yoq suvar ekan xonamiz. Yasaladigan xona. Sheriklarimiz hozir dam olib turishibdi. Syomka paytida to'xtatib turdik. Bu masalan shovqin bo'lardi. Mana yerda ham darvoza tayyor bo'lyapti, bu yerda ramkasi tayyor bo'lyapti. Mana. Bu ham o'sha Samarqandga qilitganmiz. Aka Koreyada ekanlar. Amerikada ekanlar. Shunaqa. Koreyadan zakaz qilishdi. Koreyada ishlar qildilar. Amerikada ishlar qildilar. Bor o'lchab kelganim Samarqandga. Bu ham mana bu Samarqandga. Bu ham Samarqandga. Bu ham Samarqandga. Bu Samarqand o'sha Mitanmi degan joyga. Bitta viloyatnikini qilasizlar ekanda. Ha, Samarqanddan ko'pchilik zakaz berishdi bizga. Eng ko'p Samarqanddan zakaz tushdi bizga. O. Ishtixon, Mitan. O'sha yerga sex ochib olasizmi endi? Al-Buxoriy. Al-Buxoriydan ham o'zi rosa katta zakaz olib kelganmiz. Samarqanddan ko'p zakaz berishdi. E, qoyil. Qanjonlar sog' bo'lsa, mana materiallarimiz hammasi aka, mana yangi materiallar ishlaydi. Mana bular ham hammasi O'zbekistonniki. Faqat shvellarlarimiz rossiyskiy, mana qa ulab ishlatamiz tagiga, ikkita yonlarga butun qo'yamiz. Mana shunaqa qalin bo'ladi-da. Bu fasildandir kesib olib qolingan, atqot bo'lib chiqayotgan bular. Ha, uzunni kaltalar bor. Ha, uzunni kaltalatamiz. Kichkina eshikchalarga tushib ketaveradi. Ha, tagiga ulab olsa bo'laveradi, yetmaganiga. Shu xudo xolasa. Shu darvozalarimiz, ha, shu seximiz, shu sex. Shu Azamxon. Ha. Ishingizga rivoj. Rahmat. Juda chiroyli darvozalar, Dubay fasonlar, xudo xolasa Amerikan fasonlar, Turkiya fasonlar. Turetskiymi deb? Pronto yangili chiqsa o'zbek fasonlari ham qilamiz, xudo xolasa. Qanaqa fason yoqsa, bizga tashlasiz, o'shanga qarab tayyorlab beramiz, rasm bo'lsa bu. Ha. Bir Dog'ski fason ham qilinadi. Dog'stonski fason ham qilinadi. Ishlaysizga rivoj. Rahmat. Charchamang. Charchamang. Obunachilar bilan xayrlashib qo'yasiz. Salomat bo'linglar, xizmatdamiz, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar qo'ldan kelgancha. Zamon metal darvozalar. Sog' bo'ling. Oxir nom qo'yib olishibdi. Zamon metal nima? Zamon metal darvozalar. Ha, zamon metal darvozalar degan nom qo'yib olishibdi. Bemalol mana shunaqa chiroyli darvozalar kelsa, yasab berishadi yoki mana ular 3ta bor sotiladigan alohida razmerlarni tushsa kelib o'sha 18 million desalar, kelib qo'llanishib 17 millionga ham berib olishaveradi. Pul o'shatishga. Xo'p. Lekin mehr berib yasalgan har bitta darvozalar. Videoga vaqtlarni ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'lasizlar. Ishlaringizga Alloh baraka bersin. Hamisha shunaqa chiroyli darvozalar yasatishda to'xtamanglar, sizlarga xizmat qilishda to'xtashmaydi. Xo'p, bu tarafda Obbusxon qop ag'da o'tib ketyapti. Sog' bo'linglar. Mahalla komandmeni. Ko'rishamiz. Salomat bo'linglar. It's all about humanity.